Imom Abu Hanifaning Al-Fiqh al-Akbar asari zamonaviy sharhi. Tavhid iymonning shartlari va Allohning yagona, tengsiz zot ekanligi. Tavhidning asosi va e'tiqod qilish to'g'ri bo'ladigan narsalar quyidagilar. Kishi Allohga, farishtalariga, kitoblariga, rasullariga, ya'ni payg'ambarlariga, o'limdan keyingi qayta tirilishga, taqdirning yaxshi-yu yomoni Alloh taolodan ekaniga iymon keltirdim deb aytishi vojib bo'ladi. Hisob-kitob, tarozi, jannat va do'zaxning barchasi haq. Alloh taolo yakkayu yagona. Lekin bu sanoq e'tiboridan emas, balki sherigi yo'qligi jihatidan. U tug'magan, tug'ilmagan ham. Uning hech bir tengi yo'q. U yaratganlarining birortasiga o'xshamaydi. Yaratgan birorta narsasi ham unga o'xshamaydi. Tavhid va iymonning shartlari. Tavhidning asosi va e'tiqod qilish to'g'ri bo'ladigan narsalar quyidagilardir. Tavhid so'zi lug'aviy jihatdan biror narsani yakka deb bilish, uning yagona ekanini e'tirof qilish ma'nosini anglatadi. Shariat istilohida esa Alloh taoloning zotida ham, sifatlarida ham, fe'llarida ham sherigi yo'q ekaniga e'tiqod qilish, ibodatni yolg'iz uning o'ziga yo'naltirish hisoblanadi. Aniqroq aytganda, tavhid Alloh taoloni yagona va mavjud deb e'tiqod qilish, uning zoti va barcha komil sifatlarida tanho ekaniga, na tengi, na o'xshashi borligiga qat'iy ishonish, unga shirk keltirmaslikdir. Ushbu masala amaliy fiqhga emas, qalbning qat'iy ishonchiga taalluqli bo'lgani uchun mazkur haqiqatlarga qalban qat'iy ishongan, bu boradagi iymoniga zarracha shubha aralashtirmagan kishigina asl muvahhid hisoblanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bunday degan: Ilohingiz yagona ilohdir. Oxiratda iymon keltirmaydiganlarning qalblari inkor qiluvchi, o'zlari esa mutakabbirlardir. Ushbu oyat ham Alloh taoloning yagona iloh ekaniga iymon keltirish, buni qalban tasdiqlash zarurligini ifodalaydi. Tavhid dinning asosini tashkil qiladi. Shu sababli balog'atga yetgan, aqli raso inson qilishi kerak bo'lgan eng birinchi vazifa Alloh taoloning yakkayu yagonaligini qalban tasdiqlab e'tirof etishdir. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi ham Al-Fiqh al-Akbar asarini aynan tavhidning asli jumlasi bilan boshlagani bejiz emas. Zotan barcha payg'ambarlar aynan shu maqsadda yuborilgan. Samoviy kitoblar ham insoniyatni tavhidga da'vat qilish uchun nozil qilingan. Alloh taolo bu haqida bunday xabar beradi: Ey Muhammad, sizdan ilgari yuborgan har bir payg'ambarga ham mendan o'zga iloh yo'q. Shunday ekan, mengagina ibodat qiling deb vahiy yuborganmiz. Anbiyo surasi 25-oyat. Payg'ambarlar o'z ummatlarini tavhidga da'vat qilish, so'zlarining rostligini isbotlash maqsadida Allohning izni bilan odatdan tashqari mo'jizalar ko'rsatishgan. Shunday mo'jizalarga Ibrohim alayhissalomning olovdan salomat chiqishlari, Musa alayhissalom qo'llaridagi asoning ilonga aylanib, sehrgarlarning boshqa sehrlarini yutib yuborishi, shamol, qushlar, jinlar va shaytonlarning Sulaymon alayhissalomga itoat qilishi, tog'larning Davud alayhissalomga qo'shilib tasbih aytishi-yu, temirning u zot qo'llarida olovsiz xamirdek yumshoq bo'lishi, Solih alayhissalomning duolari bilan katta xarsang toshdan tuya chiqishi, Iso alayhissalomning o'liklarini tiriltirishlari, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam uchun oyning ikkiga bo'linishi, barmoqlari orasidan suvning buloq bo'lib otilishi, pishirilgan qo'y go'shtining gapirishi va bo'rining u zotning payg'ambar ekanliklariga guvohlik berishi, mayda toshlarning tasbih aytishi misol bo'ladi. E'tiqod arab tilida aqdun, ya'ni tugun, bog'lam o'zagidan olingan bo'lib, aqida bog'langan narsa, qalbga mahkam tugilgan ishonch ma'nosini bildiradi. Dar haqiqat inson qalbi biror narsaga bog'lanib qat'iy qaror qilsa, arablarda i'taqoda fulanun kaza, ya'ni falonchi shu narsaga e'tiqod qildi deyiladi. Ushbu bilim tana a'zolari bajaradigan amallarga emas, qalbning qat'iy ishonchiga aloqador bo'lgani uchun
aqida deb nomlanadi. Shularga qat'iy ishonib tasdiqlagan kishi iymonli hisoblanadi. Shu jihatdan bu ilm far'iy, ya'ni tarmoq ilmlardan farq qiladi. Zero far'iy ilmlardan namoz, ro'za va shu kabi amallarga doir hukmlar nazarda tutiladi. U Allohga, farishtalariga, kitoblariga, payg'ambarlariga, o'limdan keyingi qayta tirilishga va taqdirning yaxshi yu yomoni Alloh taolodan ekaniga iymon keltirdim deb aytishi vojib bo'ladi. Muallifning u aytishi vojib bo'ladi iborasidagi u olmoshidan balog'atga yetgan, aqli raso va shariat amallarini bajarishga layoqatli bo'lgan shaxs nazarda tutilgan. Balog'atga yetmagan, aqli zaif insonlarga bunday majburiyat yuklanmaydi. Alloh nazdida haqiqiy mo'min bo'lish uchun yetarli bo'ladigan qalb bilan tasdiqlash, e'tiqod qilish asosiy rukun hisoblanadi. Shu sababli Imom Abu Hanifa avvalgi matnda aynan e'tiqod qilish fe'lini ishlatgan. Agar inson tili bilan iymon keltirdim desa-yu, qalbida tasdiq bo'lmasa, Allohning huzurida mo'min emas, balki munofiq sanaladi. Darhaqiqat Alloh taolo bunday marhamat qiladi. Ular og'izlari bilan iymon keltirdik deydilar-u, qalblari iymon keltirmagan. Moida surasi 41-oyat. Lekin biz bandalar inson qalbidagi yashirin holatni bila olmaymiz. Shu bois Abu Hanifa rahmatullohi alayh aytishi vojib bo'ladi deb ta'kidlagan. Bundan ko'zlangan maqsad shuki, til bilan iqror bo'lish o'sha insonga nisbatan dunyoda musulmon deb muomala qilinishi uchun zarurdir. Hanafiy mazhabining yirik namoyandalaridan Abul Yusr Pazdaviy bu masalaga oydinlik kiritib, kim qalbi bilan tasdiqlab, hech qanday uzursiz tili bilan aytmasa, hali mo'min bo'lmagan hisoblanadi degan. Shunga ko'ra, balog'atga yetgan, aqli hushi joyida bo'lgan kishi Allohni, farishtalari, kitoblari, payg'ambarlari yu oxirat kunining borligi, o'limdan keyin qayta tirilish muqarrar ekani, inson boshiga kelgan taqdirning yaxshisi ham, yomoni ham Alloh taolodan ekanini qalban tasdiqlashi, til bilan ochiq e'tirof etishi lozim.